Iqtisod, moliya, pul. Hayotning muhim jarayonlaridan biri. Inson ehtiyojlarini qondiruvchi bu vosita tarixi barchaga birdek qiziq bo'lishi shubhasiz. Pul haqida suhbat bo'lganda hamma tomosha qiladi, lekin buni ham pul tarixini ham o'zining tarixi bor. Aynan qachondan boshlab va nima uchun aynan pulga bo'lgan ehtiyoj yuzaga keldi? Qadimda oltin hisobida ilk oylik maoshlar kimlarga to'langan? Har xil predmetlar to'lov vositasini o'tagan degan fikr bor-da, uni qamas. Savdogarlarning, uzoq yo'l bosib yuradigan ko'plab karvonlarning ehtiyojini qondira olmagan. Chaqa pullar zarb qilingandan keyin bozorda pul munosabatlari boshlangan. Ungacha garov vositasi. Insoniyat tarixidagi eng birinchi pul darik oltin tangasi. Oltin tanga. Pullarning boshqa vazifalari ham bormi? Zarb etilgan shaharning tamg'asi yoki belgisi vazifasini o'tagan. Qazishmalarda tangalar topilganu, nega zarbxonalar ochilmagan? Zarb ettirish materiallari sindirilib, yo'q qilingan. Bu bevosita tangalarning soxta variantini ishlab chiqaruvchilar qo'liga tushib qolmasligi uchun o'ziga xos himoya vositasi edi. Yunon baxtriya tangalari klassik san'at asari va katta manba hisoblanadi. Insoniyat tarixining uning iqtisodiy jarayonlarisiz tasavvur etib bo'lmaydi. Negaki pul iqtisod rivojlanishining asosi. Mamlakatlar orasidagi ko'plab yurishlar, jangu jadallar ham avvalo qaysidir o'lka g'aznasining boyishi, yerlarni egallash va bu orqali mamlakatni kengaytirish maqsadida yuz beradi. Xo'sh, xalq tilida aytganda, pulning tarixi qanday jarayonlarga borib taqaladi? Biz bular haqida suhbatlashish uchun surxondaryolik tarixchilar bilan uchrashdik va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Assalomu alaykum, salom. Inson borki, ehtiyoj bor. Ehtiyojni qondirish degan narsa bor. Ehtiyoj tovarga bo'lgan ehtiyoj, mol-mulkka bo'lgan ehtiyoj, mulkka bo'lgan ehtiyoj. Bor-da. Mana shuni birinchi foyda bo'lgani neolit davrida. Chunki neolit davrida birinchi marotaba qon qardoshlikka asoslangan jamoadan oila birinchi paydo bo'ldi. Oila, kichik-kichik oilalar, erkak, ayol, bolalar. Chunki biz nihoyat yaxshi bilamiz, Janubiy Turkmaniston Jaytun yodgorligi, Qoradepe degan yodgorlik bor, Yaksur degan yodgorliklar bor. Bularda hammasi bitta xonadan iborat arxitektura. Bitta oila paydo bo'lganligini ko'rsatuvchi arxeologiya inikosi bor. Neolitda uy paydo bo'ldi. Uyni paydo bo'lgan, oilani paydo bo'lganini ko'rsatuvchi arxeologik manba. Endi bitta oila xo'jalikning bitta turi bilan shug'ullangan. Agar dehqon bo'lsa, dehqonchilik bilan, chorva bo'lsa, chorva, cho'pon, chorvalik bilan shug'ullangan, hunarmand bo'lsa, hunar bilan. Ikkita turi bilan shug'ullanishga uning kuchi ham yetmaydi, imkoniyati ham yo'q. Hunarmandchilik bilan shug'ullangan oilaga non kerak. Hunarmandchilik bilan shug'ullangan oilaga go'sht kerak. Unda non ham yo'q, go'sht ham yo'q, chunki u hunarmand. U yasagan, har xil hunarmandchilik buyumlarini yasagan, kulolchilik bilan shug'ullangan, zargarlik bilan shug'ullangan, har xil mehnat qurollari yasagan. Endi oilalar o'rtasida birinchi martaba tovar almashish paydo bo'ldi. Hunarmand bug'doyni qanday qilib olgan? Nima asosda olgan narsa bor-da endi? Oilaga kerak u, kechqurun ovqat yeyish kerak, ertalab ovqat yeyish kerak, bug'doy kerak, don kerak, go'sht kerak-da endi mana shu birinchi marta tariximizda almashish paydo bo'ladi. Natural xo'jalik almashish paydo bo'ladi.
mana shuni qoidalar bor. Qoidasi degani nima degani? Masalan, bizning tariximizda shu o'rtada mana bu har xil predmetlar to'lov vositasini o'tagan degan fikr bor-da, unaqa emas. To'lov vositasini, ya'ni almashish asosi, almashish omili dehqon xo'jaliklarida don mahsulotlari. Negaki don mahsulotlari qadimda dehqon xo'jaliklarida asosiy hosil edi. Shu sababli arpa, bug'doy asosiy almashish vositasiga aylangandi. 6 almashishda natural xo'jalikda asosiy vazifani o'tamagan. Qachonki oltin konlari kashf qilinib, oltin ko'payib ketgandan keyin garov vositasi edi. İnsanlar ortasında, aileler ortasında tavar almış başladı. Bu niyelit. Bu niyelit revolüsyasını, ictimai sahadaki niyelit revolüsyası bu. Niyelit revolüsyasından son jarayonlar yana da ildamlaştı. Negaki insanlar o'z yaşash joylarini, sharoitlarini kengaytira boshladilar. İmkonlarning ortishi uchun ham tavar, mahsulot almashish muhim edi. Bu eneolit davrida kuzatildi. Şimdi İşte asosiy vazifa. Tarixdan ma'lumki, biz boy aytib o'tdik, chorvadorlar uchun chorvachilik mahsulotlari eng muhim ekvivalent bo'lib hisoblangan. Lekin tabiiy omillar, tabiiy sharoit nuqtai nazaridan uni ushbu mahsulotlarni uzoq hududlarga savdogarlar olib yurishda u yoki bu qiyinchilikka duch kelgan. Noqulay ob-havo sharoitida ushbu chorvalarni boshqarish yanada qiyin bo'lgan yoki qimmatbaho terilar namiqib, xol bo'lib o'zining qiymatini yo'qotgan va shunga xos xususiyatlar va bundan keyin tovarlardan keyin ayirboshlash xususiyatiga ega bo'lgan metallar kirib kela boshlaydi. Munosabat savdo-sotiq munosabatlariga bu bevosita yombi holatiga kirib kelgan. Shuningdek Misrda yoqa sim ko'rinishiga ega bo'lgan bilaguzlik qilib taqib yurgan savdogarlar o'shalar ham pul vazifasini bajarganligini biz tarix manbalaridan bilib o'rganamiz. Va ushbu yomblar ham metallar ham juda keng tarqalgan, lekin shu bilan birgalikda o'sha metallarning bir bo'lagini qirib olish, sindirib olish hamda metalga oltin metal degani bilan oltin, kumush, mis kabi turli xil boshqa metallarni ham aralashtirib qo'yilganligi ham bevosita bu ekvivalentning minus tomoni, ya'ni salbiy tomoni bo'lib xizmat qilgan. Chunki unga bo'lgan ishonch pasaygan. Shuning uchun ham bu ekvivalentlar ham savdogarlarning uzoq yo'l bosib yuradigan ko'plab karvonlarning ehtiyojini qondira olmagan. Shuva ma'lum bir davrga kelib bu ehtiyojlarni tanga pullar qondira boshlaydi. Almashuv vositalari ham keyinchalik qulay bo'lmay qoldi. Ularni uzoq joylarda olib yurish, miqdori, sig'imi noqulay edi va albatta qandaydir ixcham, yangi va yengil, zararsiz va muqobil variant lozim bo'ldi. Chaqa pullar, to'g'rirog'i, tangalar ana shunda yuzaga keldi.
endi ekvivalent pulning foyda bo'lishi kelamiz. Chaqa pullardi. Chaqa pul hozirgi bizning tariximizda, Markaziy Osiyo xalqlari tarixida birinchi marta Eron ohamoniylari zoroni o'tkazgan islohotidan keyin birinchi marta darik tangasi zarb qilinadi. Insoniyat tarixidagi eng birinchi pul darik oltin tangasi. Oltin tanga. O'sha hukmdorning portreti darik tangasida. Juda chiroyli bo'lgan darik qassa ushlab turgan shohanshoh. 82 gram. Mana shu birinchi marotaba O'rta Osiyoda pul munosabatlarining boshlanishi shu davrdan boshlanadi. Lekin O'rta Osiyoda tanga topilmagan. Darik tangasi topilmagan. Shunday bo'lsa-da pul shu davrdan boshlanadi deb yozamiz. Yozishimizga ham asos bor. Chunki Ohamoniylar imperiyasining eng kuchli armiyasi Baxtriyaliklar bo'lgan. Yozib nomlar saqlanib qolgan. Eng jangovar armiya bu Baxtriya armiyasi degan. Ohamoniylarni armiyasi qurollari Baxtriyaliklarning quroli bilan qurollangan. Juda kuchli qurollar bo'lganda. Shuning uchun Baxtriyadan borgan Ohamoniylar imperiyasining armiyasida harbiy xizmatda bo'lgan Baktriyaliklarga darik tangasida maosh berilgan. Mana shu Baktriyaliklarning oltin tangada maosh olishidan boshlab bizda pul munosabatlari boshlandi. To'g'ri, bir nechta islohotlar o'tkazdi. Yo'l islohoti, ma'muriy islohot, boshqa islohotlarga qo'shib iqtisodiy pul islohotini o'tkazdi. U oltin tanga, ya'ni chirantos tasviri tushirilgan oltin tanga doroyi tangasini va kumush tangalarni zarb ettirdi va butun imperiyada mana shu ikkita tanga, ikki xil ko'rinishda tanga asosiy pul muomalasi vazifasini o'tay boshladi. O'zimizda yurtimizda qanday bo'lgan? O'zimizda yurtimizda Edgard Vasilyevich Rtvladzening ma'lumotiga ko'ra shu vaqtgacha deyarli Ohamoniylar davriga oid bo'lgan tangalar topilmagan, muomalada bo'lmagan. Bir qancha aniqlangan taxt sangindan yoki boshqa yodgorliklardan ayrim ma'lumotlarga ko'ra eski Marv yaqindan bir aniqlangan deyishadi oltin tangalari. Bu tangalarning topilishi esa Ohamoniylar imperiyasida yollanma askarlik vazifasini o'tagan, savdo-sotiq qilib yurgan shaxslar maosh sifatida to'langan tangalarni bu yerga tovar sifatida o'zlarini keltirgan va natijada mana shu yerdan topilgan. Turli qimmatbaho metallar, mis, kumush va oltindan tanga yasash ishlari ilk bora miloddan avvalgi 3-2 asrlarda Baxtriyada, keyinchalik 1-3 asrlarda Kushonlar saltanatida va milod boshlarida So'g'd hamda Xorazmda, keyinchalik esa Choch vohasida yo'lga qo'yildi. Yunon Baxtriya
Uning ustunlik jihati nima deydi? Tanga pullar birinchi navbatda ishonchli. Chunki ushbu tanga pullarni o'sha davlatda birinchi raqamli shaxs, ya'ni hukmdor bo'lgan inson tomonidan zarb ettiriladi va o'sha insonning muhri, uning ismi qo'yiladi va buni zarb etish ham oson emas edi. Uni xohlagan odam bajara olmas. Uning uchun maxsus zarbxonalar kerak bo'lgan. Insonlarda ham o'sha hukmdorga ishonch qanchalik yuqori bo'lsa, uning zarb ettirgan tanga puliga ham ishonch shunchalik yuqori bo'lgan va uzoq yillar davomida o'zining ahamiyatini yo'qotmagan. Va bular ikkinchidan tanga pullar insoniyat uchun juda ham qulay bo'lgan. Ko'plab uzoqlikda savdo karvonlarida yoki savdo aloqalarida millionlab kilometrlarni bosib o'tish uchun qulay bo'lgan. Ya'ni uning mo'jazligi, mittiligi aynan insoniyat uchun savdo-sotiq aloqalarini olib borishda mo'jazgina pul manbasi bo'lib xizmat qilgan. Va yana shuni ta'kidlash kerakki, bu tanga zarb ettirish yuqorida aytganimizdek osongina hamma ham bajarib ketadigan faoliyat turi hisoblanmaydi. Buning uchun maxsus kishilar bo'lgan, maxsus zarbxonalar bunyod etilgan. Aynan bu katta boshlanishida katta vaqtni va katta sarf xarajatni keltirib chiqargan va bevosita hukmdorlar buni qoplab berganligini bilishimiz mumkin. Qadimgi Termiz nomli manbada Yunon Baktriya podsholari tangalari haqida quyidagi ma'lumotlar keltiriladi. Yunon Baktriya shohlarining tangalardagi rasmlari juda zo'r mahorat bilan aks ettirilgan. Medalyerlar shohlarning faqatgina tashqi qiyofasini real tasvir qilibgina qolmay, ularning fe'l atvorlarini ham ochib berishga muyassar bo'lgan ekanlar. Yunon Baktriya podsholari davrida O'rta Osiyoda aynan Baktriyada tangalar zarb etila boshlandi. Xo'sh, Yevtidem davrida, Diadot davrida avvalo Yevtidem tangalarga taqlidan Buxoro, So'g'di tangalar uchray boshlaydi. Yunon Baktriya tangalari klassik san'at asari va katta manba hisoblanadi. Mahalliy aholi endi bevosita oltin, kumush va bronza tangalar bilan muomala qilishga o'tdi. Bu esa o'zaro savdo-sotiqning yanada taraqqiy etganligini bildirardi. Termiz hududida uning bir qism olimlarning fikricha, uning yoshini aniqlashda Arka Alosdan Yevtidem tangasi topilganligi bilan uning milloddan avvalgi 2-asr bilan davrlashtirishar eski Termizni Yunon Baktriya podshohlariga taqlidan ko'plab tangalar zarb eta boshladi. Bu yovvoyi taqlid deyiladi, sababi bu yerda asosan Yunon Baktriya an'anasi davom etadi. Yunon yozuvlari, Yunon hukmdorlari ismlari qolib ketadi. Yunon hukmdor tasvirlari, ilohlarining tasvirlari qolib ketadi. Lekin tasvirlar dag'allashadi, qo'pollashadi. Tangalardagi yozuvlar esa imnoviy xatolar bilan zarb qilina boshlaydi. Mana bu fanda yovvoyi taqlid deyiladi. Bu ayniqsa Yunon Baktriya podshosi Geliokol tangalariga yovvoyilarcha taqlid qilib, taqlidan zarb etilgan tangalar bugungi Surxondaryo hududida nihoyatda ko'plab topiladi. Eng so'nggi bora masalan topilgan Boysun tumanida 2020-yilda 18 dona Geliokol tangasiga taqlidan zarb etilgan bronza tangalar xazinasi aniqlangan. Tangalarni zarb etayotganda har bir hukmdor, oliy hukmdor o'zini homiysini albatta unga qo'shib zarb ettiradi. Bir tomonda hukmdor, ikkinchi tomonda o'zini homiysi. Yana qiziq tangalardan Evkratit tangalarini olishimiz mumkin. Evkratit tangalarida esa aversida Makedoncha dubulg'ada tasvirlangan hukmdor Evkratit, reversida esa uning homiy ilohlar sanalgan Aka-Uka Diaskurlar tasvirlanadi. Diaskurlar turli xil nominallarda, turli xil shakllarda tasvirlanadi. Bitta hukmdor almashdimi, uning tangalari ham aloqadan chiqarilgan. Chunki va o'sha tanga zarb ettirilgan zarbxonalar buzib tashlangan ko'p hollarda va o'sha zarb ettirish materiallari sindirilib yo'q qilingan. Bu bevosita tangalarning soxta variantini ishlab chiqaruvchilar qo'liga tushib qolmasligi uchun o'ziga xos himoya vositasi edi.
balki shuning uchun ko'plab hududlarda arxeologik qazishma ishlari jarayonida tangalar topiladi, lekin juda kamdan kam hollarda tanga zarbxonalari, zarb vositalari, zarb ettirish uskunalari topilmaydi. Buni ham aynan o'sha fikrimiz bilan bog'lashimiz mumkin. Ya'ni hukmdorlar almashdimi, uning tangasi zarb ettirilgan zarbxonalar vayron etilgan. Sababi bo'yi aytganimizdek, soxta pullarni ishlab chiqaruvchi insonlarning qo'liga tushib qolmasligi uchun. O'lkamiz hududiga, O'rta Osiyo, xususan O'zbekiston hududlariga tanga pullar qanday kirib keldi? Biz bo'yi aytganimizdek, tanga pullarni bevosita Lidiyada, keyin Yunonistonda, keyin Rim hududlarida va shundan so'ng Eron, Xitoy, Hindiston hududlarida, xususan O'rta Osiyo hududlarida ham tanga pullarning ko'plab topilishi va tanga zarbxonalarining vujudga kelishi bevosita tanga zarb ettirgan hududlardan biri ekanligini anglashimizga imkon beradi. Va bu bevosita O'rta Osiyo hududiga tanga pullarining vujudga kelishi Aleksandr va uning izdoshlari Salafkiylar nomi bilan bog'liq. Yunon Baktriya podshohligida Baktriya hududida keng qamrovda tanga pullarning topilishi, tanga pullarning muomalada bo'lganligi to'g'risida biz arxeologik hamda yozma manbalardan ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Kelgan xalqlar, keyinchalik kirib kelgan, shimoldan kirib kelgan xalqlar Yunon tangalarini to'g'ridan to'g'ri qabul qilish, to'g'ridan to'g'ri ularni zarb etish, biroz muddat zarb etgan bo'lsa, keyinchalik unga o'zgartirishlar kiritila boshladi. Masalan, dastlab Yuejilar hukmdori Sanabgeray o'z tetrad rahmalari bevosita Yunon Baktriya tetrad rahmalariga asosan zarb ettirgan bo'lsa, aversida hukmdor Sanabgerayning bosh kiyimda, boshida peshonasida peshona bog', ya'ni diadema bog'lagan holda tasvirlansa, ort tomonida esa xuddi Yevkratit tangalarida tetrad rahmasida tasvirlangandek bir juft otliq emas, balkim hokimning o'zi otda ketayotgan tasvirlangan va tasvirning tepasida bitiklar, Yunon yozuvlari saqlanib qolgan holda zarb etilgan. Keyinchalik bu yerda Kushon podshohligiga asos solingach esa Kushon podshohlari Yunon tangalariga taqlidan tanga zarb etishni deyarli to'xtatishdi. Dastlab Kujula Katfis tanga zarb ettirdi. Keyinchalik tubdan isloq qilgan shaxs bu Vima Katfis sifatida keltirishimiz mumkin. Vima Katfis o'z tangalarida zarb ettirishda aversida hukmdor, ort tarafida muqaddas olov, altar otashkada tasvirlangan. Uning ort tomonida esa reversida, tanganing reversida ort tomonida esa Hind ma'budasi Nana va uning yonida turgan ma'bud Shiva tasvirlanadi. Tangalarda yozuv esa hindcha tarzda, hindcha matnlar ham uchray boshlaydi. Kanishka davrida katta islohotlar o'tkazdi. Jumladan yozuv, til islohotlarini o'tkazganligi tufayli endi Kanishka tangalarda xilma-xillik ko'paydi. Aversida hukmdor Kanishka bo'lsa, orqa tomonda buddaviylik ilohlari, hind xudolari, mahalliy xudolar, turli xil shaxslar Faro, Ardaxsho, Moh kabi turli xil ilohlar tasvirlana boshlaydi va yozuv ham turlicha Baqtir tilida Shaon, Shao unvonlari qo'shila boshlandi. Deva Putra bevosita hindcha, Raja, Rajati Raja hind unvonlarini qo'shib zarb ettirish boshlandi. Bu nima uchun? Bu Kushonlar imperiyasida Hindiston ham uning tarkibiga qo'shilgandan keyin bu Kushon podshohlarining yuritgan tolerantlik, diniy bag'rikenglik siyosati, iqtisodiy siyosat bilan bu siyosiy hayotni ham ko'zlangandi. Ya'niki, yana Kushon davlatiga hindlarni tezroq qo'shilib ketishi uchun hind ma'budlarini ham o'z tangalarida zarb eta boshladi. Bu esa Kushon tangalarining keng miqyosda muomalada bo'lishiga olib keldi. Tanga pullarining rivojlanish bosqichlari hech qachon to'xtab qolgan emas. Har bir hukmdor bu tangalarni o'z davlatining asosiy elementi sifatida, unda o'z ramzlarini zarb ettirgan va pul muomalasi hamisha nazoratda bo'lgan. Yunon Baktriya davlatidan so'ng O'rta Osiyoda Kushonlar o'z hukmronligini boshlaydi.
va iqtisodiyot jarayonlarida yangilanishlar yuzaga keladi.